Assalomu alaykum aziz YouTube qatnashchilari, bitta qiziqarli video qilmoqchiman sizlarga. Hozirgi ko'pchilik mana shu asosda biznes boshlayapti yoshlarimiz. Biznes qilaman degan yoshlarimizga sammoyka degan bir apparat kelgan, hozir bozorimizga yangi kelgan. Mana bu nimasi pistoletlari asosan sammoyka degan nima joyi mana bu bo'ladi. Mana yerdan pullari solinadi, karta. Kartaga ham ishlaydimi bu? Yo'q, faqat pulga ishlaydi. Pullar, pul. Pul solinadi. Pul solinadi, bu yerda minutini chiqarib beraveradi, qanaqa suv kerak hammasini. Shunday, ha. Buni hamma qurilmalari, hamma kerak narsasi sizda bor. Bor, mana bu narsamiz suvni bosim qilib beradigan narsa bu bo'ladi. Mana shu suvni bosim qilib beradi deyapti. Ha, to'rt xil narsada ishlaydi. Bularda AR pompa, italyanski pompa turibdi, motor 5.5 kilovat. 3 fazaga ishlaydi, 380 ga ishlaydi, 200 bar. Davleni chiqarib turib beradi. 200 bar davleni chiqarib beradi. 200 bar. Mana bu narsasi moslamasi. Bu ichkarida turadi, bu narsa tashqarida turadi. Bunga bankomatga pulni tiqas, masalan sizga necha minut kerak? 5000 so'm tiqsangiz 2 minut beradi. 10000 so'm tiqsangiz 4 minut beradi. Har bittasiga minut beradi bularni. Masalan, ko'pik, osmos degani bu filtrlangan yengil suv bo'ladi. Voda degani bu toza suv bo'ladi. Vosk degani bu voskni sepkaningizdan keyin oxirida voskni sepasiz, bu narsa moshinani badanida bo'lgan suvni qochiradi o'zida. Moshinani moykadan chiqartirib quritganingizdan keyin ham badaniga suv tegsagar suv turmaydi. Bu shunaqa narsa. Moslamamizni narxlariga kelib to'xtasak, agar moslamamizni olib borib o'rnatib berishimiz 3300 dollar. 3300 dollar. Ha, olib borib o'rnatib usta joyida ishlatib ko'rsatib berib 3300 dollar. Agar kelib o'zlari o'rnatib olaman, menga faqat narsani bering desa 3000 dollarga qilib beraman. 300 dollar ustanovkasi bo'layapti shundayda. Shunda bularning ichida ikkita konsul bor. Bittasi davleniya uchun, bittasi penasep shu. Konsul degan narsa mana bu. Bu patologda turadi. Patologda turadi. Bu shlankani ko'tarib turadi. Shlanka yerda osilib, mashina bosib ko'p nima bo'lmasligi sababiga. Tepadan keladi. Ana shunda. Mana bu ikki xil pistoleti. Bittasi karcher pistoletniki bosim qilib beradigan mana shu. Mana bu bittasi ko'pik sepadigan pistolet. Bundan hamma narsa chiqadi, ko'pik ham chiqadi, vosk ham chiqadi. Bundan oddiy suv bilan filtrlangan suv chiqadi. O'zini moslamalari bor. Mana shu moslamalari. Agar oburib o'rnatganingizda pistolet qo'yadigan moslamalari hammasi shu yerda. Shu yerda yana bitta savolda sizga, baribir kommentariyada so'rashi mumkin, tushunarli bo'lishini bilan. Uyda egasidan yana nima biror nimalar kerak bo'lmaydimi? Yomkista suv masalan. Yomkista suv bo'ladi. Agar yomkista o'zi uchun suv qilib qo'ysa, agar suv qurigan paytda ham bemalol ishlata oladi. Yo, atak buni qayga ulaydi? Suv yo'q joylar. Mana bu yerdan suv kiradi. Mana bu ikkalasidan suv chiqadi. Yo, tushundim, boyagi press kontrolmi nimaga ulab qo'yilsa ham bo'ladi, yoki yomkista suv turish kerak. Yo, yo, yomkistdan suv kelaversa bo'la 1 minutda 15 litr suv yetkazib bersa, agar yomkistingiz o'zingizdan 5 metr balanda turadi-ku, 15 litr 1 minutda suv yetkazib bo'lsa, bu o'zini me'yorida ishlaydi. Agar 15 litr 1 minutda suv yetkazib bera olmasa, bir me'yorida ishlamaydi. Bosim pasayib keladi. Minutiga 15 litr. 1 minutda rasxod 15 litr. Mana bu yerida pompani pol rasxodlari necha barliklari yozilgan. Bo'ldi, tushunarli. Yo, men demoqchi bo'lganim, ular yomkislarni o'zlari tayyorlab qo'yish kerak tepada. To'g'rimi? Siz olib borib o'rnatmaysiz-ku uni. Shular tushunarli bo'lish kerak-da. Endi hamma narsasi ichida desa, qani bochka olib kelmadingizmi, nima deb noto'g'ri tushunmasin. Yo'q, bizlarda bularning ichida bochkasi yo'q. Bular faqat suvni bosim qilib berib, vaqt beradigan apparatlari. Hammasi komplekt bo'ladi. Qolganlari suvlarini o'zlari tayyorlaydi, o'z shlankalari o'zini ichida bo'ladi komplekt. Mana bu pul tiqadigan joylar nech bo'ldi? Tukka ishlaydi, nech faza? 220 ga ishlaydi. 220 ga ishlaydi. 220 ga. Bulari 220. Bulari 3 fazaga ishlaydi. Bular faqat 3 fazaga ishlaydi. Mana ikkovi bitta narsami hozir. Ha. Bu alohida alohida. Bu alohida bitta narsa, bu alohida bitta narsa. Lekin tuzilishi bir xil narsa. 200 bar 380 ga ishlaydi, 5.5 kilovat motor. Qolgan narsalarga yana kommentariyalarga savol bo'lsa javob berib qolamiz. Telefon qiladi, boshqa bo'ladi. Xullas, olib borib o'rnatib berishi bilan 3300 AQSh dollari. Agar o'zlari kelib olib ketamiz desa 3000 dollar. Xullas, qolgan mana shu narxlarni aytib o'tdik. Olib borib o'rnatib ishlataversalaring bo'ladi. Mana shu suvga keladigan bo'lsak, mana akamiz aytib o'tyapti, 15 litr suv minutiga berib turadigan nima bo'lish kerak? Abyom. O'shani berib turishi kerak, bo'lmasa ishlay olmaydi.
Biraz hazır ki bu yangi biznes kılaman degenlerge bana şu video devamında telefon rakamlar buladı. Telefon rakamlarına telefon soru uğraslar.